Assalomu alaykum, Doniyorbek uz kanalining obunachilari. Mana bunday 6 bosh xunojinlarimiz keldi obunachilar, mana ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy sigir qilib yo'nalishida keldi mana obunachilar, haqiqiy sifatchalaridan keldi xunojinlarimiz obunachilar, mana ko'ringlar. Mana obunachilar. Yuzlari ham o'ta joyida, yangi. Mana obunachilar ko'ringlar, bashiralari ham o'ta joyida. Shoxlari ham yo'q obunachilar mana. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana obunachilar. Sigirlarimiz hali chorchov hali. Kecha keldi, rostmana charchag'i ham chiqqan yo'q obunachilar mana. Ko'ringlar. Yomon hurkanligidan nima deyapti, turmayapti ham jonivor. Bu ko'tlarni, kengliklarini qaranglar obunachilar. Haqiqiy sigir qo'ladigan variantdan keldi mana obunachilar, ko'ringlar. Assalomu alaykum. Mana obunachilar ko'ringlar jonivorlarni. Obunachilar mana ko'ringlar jonivorlar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana obunachilar. Obunachilar mana shu ikkitasini bo'ladigan etib ketaveraylik. 8 250 000 dan bir joyga oldim degan obunachilar mana shu ikkalasi yetib boradi obunachilar mana. Ko'ringlar. Ko'ringlar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Obunachilar bu to'rttasini bir joyga oldim degan obunachilarimiz bo'lsa, obunachilar mana shular to'rttalasini 7 400 000 so'mdan uylaringga yetib boradi obunachilar. Realni oladigan telefon qilsa ishlarini bitadi obunachilar, jonivorlar haqiqiy hurkalagidan o'zini ko'rsatmayapti ham obunachilar mana. Obunachilar ko'ringlar, jonivorlar haqiqiy o'ta kelishgan joyidan keldi mana obunachilar. To'rtdan bir joyga oldim degan obunachimizga uylaringga yetib boradi obunachilar. Ko'ringlar jonivorlar haqiqiy. Obunachilar. Qo'yni o'lchab ko'taylik, mana shular bitta-bittadan. Mana obunachilar, qo'y o'sha mana yerda turibdi metr. 1 metr oshiq obunachilar mana. 1 metr oshiq mana shuni olamiz. Obunachilar. 1 metr chiqyaptimi yo hurk? 1 metr hurk. 1 metrcha kamroq ekan obunachilar. Olaverasizlar 1 metrga kamroq. O'zini ko'rsatmayapti jonivorlar. Bitta-bitta ko'rsatavermoqchi jonivorlar ko'ringlar obunachilar. Ichi 95 ekanmi? 95. 95 ga olaverasizlar obunachilar mana. Jonivorlar haqiqiy. Ko'ringlar haqiqiy. Fonlari toza variantidan keldi mana obunachilar. 95. 90 ga olaveringlar obunachilar mana shuni. 95 ga chicha kamlik qilyapti. 90 ga olaveringlar obunachilar mana. Ko'ringlar jonivorlar haqiqiy joyida. Bu ham turib bermayapti. Buni ham 90 ga olish bo'lsa mana. Uchalasi 90 dan olaveringlar obunachilar mana. Jonivorlar haqiqiy. 90 bu ishi bu ham. 90. Obunachilar mana. Ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana obunachilar. Ko'ringlar jonivorlarni. Bular jonivor. Ko'tini kengligini qaranglar obunachilar mana. Ko'ringlar. Ko'ringlar. Jonivorlar mana shu. To'rttalasini obunachilar, uchalasi 90 dan chiqdi, uni 90 balanddan chiqdi. To'rttalasini 90 dan olaverasizlar mana shu 7 400 000 dan. To'rttalasini 90 dan olaveringlar mana obunachilar mana. Qo'yg'usi yo'q, ketaveradi bir joyga. Ular уже 1 metr baland chiqyapti, mana bo'lsa 1 metr 10 ga kam chiqyapti. Qo'yg'usi yo'q, 1 metrga ketaveradi bu ham mana. Mana uni 1.10 demaymiz. Ikkalasi ketaveradi mana obunachilar. Jonivorlar qaranglar haqiqiy. Sifatchalaridan keldi obunachilar mana. Telefon bilan aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp nomerlarimizni qo'yib ketamiz, o'sha borini 94lik 046 36 15 telefon bilan aloqaga chiqaverasizlar akalar. Telegram, WhatsApp nomerlarimiz ana shunda bor, musofirdagilarga ham. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Layk bosib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Video jo'natishda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.